10 ta bo'lsa Instagram bermoqchiman, ey. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Man avtobus ko'cha bilan keldimda Samarqanddan. Bir 15 minut bo'ldi. Telefonim qolibdi, mashina u yerga ketdim, avtobus yo'q. Peronga chiqib ko'rdingizmi? Ular anavilar-ku. Ular ko'chaga yuradi-ku, odamlar tashlaydi. Qani yarim telefon topsa bo'ladi. Ko'chaga tashlaydigan Ha, unaqa avtobus ketadi. Avtobus anavilar bu neresi, ular sizniki anavi-ku. Ko'chaga Ular yuradi. ko'chada yuradi. Ular qayerga bu yerga stansiya qiladi? Yana qaytib keladi o'sha avtobus shu yerdan o'tadi. Raqamini bilasizmi? Raqamini bilasizmi? Avtobus raqamini bilmaysizmi? Qarang. Sanjar akaga ayting, Sanjar aka. Qarang. Tushirmang rasmga. Ustingizdan yozib beraman. Shaxsiy rasmlarimni telefonda saqlayapmiz. 505. Uchinchi yo'l. Хорошо, akajon. Shu inson to'g'ri. Siz gapirmang menga. Aldaydi. Yuragingiz Bunisini qarang, bunisini qarang. Ya'ni bosh chiqarganga o'xshagan o'rtada quyosh. Balkondan chiqib boshlaydi. Shunday quyosh chiqayotganga o'xshaydi. Qulog'imizga lag'mon osyapti. Sanjar aka. Deb yozib qoldiringlar, qadrli yurtdoshlar. Rangda layk tugmasini bosib qo'yamiz, videoni yaqinlarda jo'natib qo'yamiz. Просмотр haqida layk Qarab o'tiribman. Layk bosamiz. Layk. Mana Doniyor Assalomu keldi. alaykum, Doniyor. Qayerdan kelyapmiz? Agar bu xotin yaxshi bo'lganda, yaxshi ayol bo'lganda, bolasi bilan eri davomlashdi bo'lardi. Eri xotin mana shunaqa bo'lgandan keyin eri ham kelmaydi. Xalqaro yo'nalishlarimiz bo'yicha avtobus reyslarimiz mavjud. Seshanba hamda Bolasi bilan chiqayotgan bo'lgan, moshina to'xtagan. shanba, juma kunlari To'xtaganda bu 8:00 Toshkent jo'nab ketadi. Xalqaro yo'nalish bo'yicha Deb sana so'kdi desam, ana so'kdi deb eri ikkalasi Qozog'istonga avtobus reyslarimiz bor, через день bo'ladi. Bir kun bo'ladi. Bemalol kelib, Toshkent avtovokzaliga biletlarni xarid qilishingiz mumkin. Tepasi urilib Ikkinchi qavat ofisimiz joylashgan. shu meni 3 bilan 4ga borasiz. Ikkinchi qavatda ofisimiz joylashgan. Bundan tashqari ekranda Yer yo'q. 77 015 80 00 raqamlariga murojaat qilib ham bemalol joyingizni Aytadigan yo'q. Yo'q. Men hech qaysiman, men yagonaman, men tanhoman. Nima? Qanaqa men shaytonni suvlariga o'xshatma. Yagonaman desang, tanhoman deysiz. Kim chiqaryapti? Aka. Ishlar zo'rmi? Yaxshi, rahmat. Ekranga layk tugmasini bosib qo'yamiz, qadrli yurtdoshlar. Endi xorijda bizadan Xorijdan. Xorijliklar. Bilaman, bu parijlik dediki, o'zi o'zimizdan. Assalomu alaykum. Salom. Bizni qayerdan turib kuzatyapti, yozib qoldiring. Ayzada opamga o'xshab Instagramimni beraman, layk bosinglar. Qara, Layk bosamiz. 9 ta edi. Sen kirib bitta layk Instagram bosganingda 10 ta bo'lardi. Maymun. Nima? Ataylabdan bermaymiz chunki. Bittasi olib ketib qoldi. Bittadan kirsin. Olib ketib qolsa 9 ta-ku. 9 ta edi boya, bittasi olib chiqib ketdi layk. Bizga qarab. Bermadi deb. Instagram kanalimga Assalomu alaykum. o'tamizmi? Instagram kanalim qiziqmi? Ko'rsataymi? Buyurdan avtobus qatnovlari qo'yilgan. Instagram Xalqaro kanalimda. va viloyatlarimiz bo'yicha. Salom, salom qiling. Sizga qarab o'tiring. Hop. Mana ikkinchi ekranimizga ham qaraymiz. 10 ta odam "ha ha" deb yozsa, "Instagram bering" deb yozsa, Instagramimni ko'rsataman nikini. Instagramda bo'lamiz. Как chunov. Yo, o'zing taklif qilyapsanmi? Salom. Tushunmadim sen. Да, man endi o'zim taklif qilyapman, chunki подписчигim ko'p edi. Kim bizni qayerdan turib kuzatyapti?